ichki ishlar vazirligi akademiyasida ilm fan va ta'limning innovatsion rivojlanishi hozirgi holati va taraqqiyot tamoyillari mavzuida xalqaro ilmiy amaliy konferensiya bo'lib o'tdi tadbirda mamlakatimiz ilm fani oldida turgan ustuvor yo'nalishlar hozirgi globallashuv davrida innovatsion rivojlanish tendensiyalarini amaliyotga tatbiq etish masalalari bu borada milliy va xalqaro tajribaning o'ziga xos jihatlariga e'tibor qaratildi sohadagi ishlarni sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarish maqsadida ilm fanni ikki ming o'ttizinchi yilgacha rivojlantirish konsepsiyasi qabul qilingan anjuman ishtirokchilari ushbu hujjatdagi maqsadli ko'rsatkich va indikatorlar xususan boshqaruv tizimini takomillashtirish yuqori malakali ilmiy kadrlar tayyorlash yoshlarni ilmiy tadqiqot faoliyatiga yo'naltirish borasida fikr almashdilar asosiy spikerlar belarus xitoy hindiston rossiya hamda o'zbekiston vakillari o'z chiqishlarida ilm fan va innovatsion faoliyatni rivojlantirishning muhim jihatlariga to'xtalib o'tdilar bugun ilm fan nihoyatda katta tezlikda rivojlanyapti har soniyada kamida bitta ilmiy yangilik yiliga mingdan ortiq ilmiy ixtirolar amalga oshirilmoqda fandagi innovatsion g'oyalarni ta'lim tizimiga ishlab chiqarish jarayoniga tadbiq etayotgan mamlakatlar rivojlanyapti anjumandan ko'zlangan asosiy maqsad ham fan ta'lim amaliyot integratsiyasi bilan bog'liq bo'lgan dolzarb muammolarga ilmiy yechim izlashdan iborat xalqaro va mahalliy ekspertlar tomonidan ilmiy va ta'lim siyosatining strategik yo'nalishlari fan ta'lim va amaliyot integratsiyasi ta'lim sifati va boshqaruvuni monitoring qilish kabi mavzular atrofida fikr mulohazalar bildirildi zamonaviy ilm fan va ta'lim sohasidagi dolzarb muammolarning yechimlariga qaratilgan qator taklif hamda tavsiyalar ishlab chiqildi konferensiya yakunlariga bag'ishlangan ilmiy maqolalar to'plamini chop etishga kelishib olindi aytish joizki xalqaro anjuman doirasida ichki ishlar vazirligi akademiyasi hamda adliya vazirligi huzuridagi huquqiy siyosat instituti o'rtasida hamkorlik memorandumi ham imzolandi mazkur hujjat ilmiy va amaliy innovatsion hamkorlik va tajriba almashishda muhim poydevor bo'lishi kutilmoqda